Assalomu alaykum, hurmatli mijozlar, bizlarning подписчик lar, bizlarni kuzatib boruvchi aka, uka, opa, singillar. Bizlarga mana shunaqangi ko'ylaklari, abayalari kelgan. Bular materialchasi konditsioner, u yil yangi chiqqan materialcha, bu trendga aylangan konditsioner materialcha, atlas nusxaliklar. Bu atlas nusxaliklar, bu abayasi, xuddi shuni ko'ylaklari ham kelgan. Так, bundan oq qorasi bor, atlasivisi bor. Keyin mana ko'ylakni ham ko'rsatib beraman. Mana ko'ylak. Ko'ylaklari milliycha ko'ylakchalar. Sifatli, sifati чётко, tikilishlari yaxshi, choklari joy-joyiga. Mana shunaqa variantda. Bunlarda poplinchalardan ham kelgan, kerak bo'lsa agar har xil variantidan kelgan bularga. Marhamat, kimga kerak bo'lsa, telefon nomerimiz описание da, aloqaga chiqaverasizlar. Variantlarimiz ko'p. Mana shunaqa adrasliklari ham kelgan mana. Atlas nusxalari, atlas nusxalari degani. Chiroyli rangchalar, sifatli tikilishda. Marhamat, aloqaga chiqaverasizlar. Telefon nomerimiz описание da qoldirilgan. Bemalol.